Assalamu alaikum Taliha xalaba. Juma ayyomingiz bilan. Yaxshimisiz? Sizning treningingizda qatnashishni juda ham xohlayman. Moddiy tarafdan to'siqlarni qanday yo'qotay? Javob uchun rahmat. Avvalambor bu yerda to'siq deganda nimani nazarda tutyapsiz? Ko'p insonlar moddiy tomondan to'siq bor deb aytishadi, lekin bu o'zi aslida o'zining harakatsizligini yopadigan niqob bo'ladi. Men hozir sizni unaqasiz deyotganim yo'q aslo. Lekin ko'p odamlarda o'zi harakat qilishni istamaydi, harakatsizligini ana o'sha to'siq degan niqob orqali yopadi. O'zingizga quloq solib ko'ring. Qanday yo'llar bor meni maqsadimga olib boradigan? Ya'ni qaysi yo'llar meni maqsadimga olib boradi? Chiroyli. Mana bu xoh meni treningim bo'lsa, xoh boshqa psixologni treningi bo'lsa, bu ahamiyatga ega emas. Ahamiyatga ega bo'lgan narsa siz o'sha yo'llarni bosib o'tishingiz kerak o'sha maqsadga erishish uchun. Qay maqsad bo'lishidan qat'iy nazar. Ko'p hollarda inson o'zi harakat qilishni istamaydi va harakatsizligini to'siq deb ataydi. Shuning uchun har bir insonda o'zida javob bor. Ko'zingizni yumingdan oldingizga savol bering. Meni mana shu maqsadim bor. Nima qilsam, qanday harakatlar qilsam, men mana shu maqsadimga yetib bora olaman va ichingizdan kelganini hammasini yozing. Yozing. Qanday javob kelyapti? Qanday yo'l ko'rsatyapti oldingiz? Nima qilishingiz kerakligini aytayapti? Yozing. Qancha ko'p yozsangiz, shuncha yaxshi. Bir hafta, ikki hafta yozing. Keyin yozganlaringizni hammasini o'qib chiqing. Keyin o'qib chiqqanlaringizdan yo'llarni yarating. Misoli bo'lsa ham yo'llarni yaratib, qilib ko'ring. Ya'ni harakat qilib ko'ring. Harakat qilinsa maqsadga erishiladi. Harakat bo'lmasa maqsadga erishilmaydi.